bugungi mavzuyimizda dunyodagi eng sirli mamlakatlarning bittasi bo'lgan turkmaniston davlatini ziyorat qilamiz inshaalloh chunki bugungi mavzuyimizda aynan turkmanistonni ziyorat qilishimizdan maqsad shuki yaqinda o'zinglarniam xabaringlar bo'lganli kabi turkmaniston prezidenti zolim qurbonguli turkmanistonning mustaqillik bayrami munosabatli qamoqxonada yotgan ikki mingga yaqin insonni gunohini kechirdim deb qamoqxonadan bo'shatdi diqqat qiling mana bu joyiga hali muddatlari to'lmagan va begunoh qamalgan insonlarni demayapti chunki bu yerda haromxo'r bo'lgan qurbongulnin aytayotgan ushbu so'zlarning tagida nimalar yotganligiga mavzuyimizni davomida to'xtalamiz inshaalloh chunki bu yerdagi jumlaga diqqat qilib ko'rsangiz asli gunohli insonlar bo'lib hali o'tirishi kerak bo'lgan insonlarning gunohini kechirib qamoqdan bo'shatdim deyapti ho'p mayli bu hozircha shunaqa bo'lib tursin bu zolim qurbonguli hozircha marhamatli bo'la qolsin avvalambor <laughs> o'zinglar bir o'ylab ko'ringlar zolim qurbonguli bu odamlarni nima uchun bo'shatgan bo'lishi mumkin chunki sizlarni o'zinglar qurbongulni mendan ko'ra ko'proq taniysizlar ya'ni haqiqatdan ham bayram yaqinlashgani uchun quvonganidan shu bayramda nafaqat ozodlikda yurgan xalqimni sevintirmasdan balkim qamoqxonada yotgan xalqimning ham qalblariga bir sevinch olib kiray degan bo'lishi mumkinmi mü? ha mayli bunisiga ham ho'p dedik. haqiqatdan ham bayramda bir jo'shqinlik qilay deb odamlarni bo'shatdi deylik lekin mana bu joyda tafakkur qilishimiz kerak bo'lgan bitta savol paydo bo'ladi shuning uchun savolimga diqqat qiling agar mana bu haromxo'r haqiqatan m ushbu bayramda faqat ozodlikda yurgan qullarimni sevintirmasdan balkim ichkarida yotgan qulilarimni ham sevintiray deya bo'shatgan bo'lsa demak shubhasiz ozodlikda yurgan turkman xalqini ushbu bayramda sevintirishi kerak bo'ladi endi mana shu hozir meni tinglayotgan ozodlikda yurgan turkman xalqiga savolim sizlarni prezidentinglar ushbu bayram munosabati ila silarni biron nima bilan sevintirdimi yoki bu haromxo'r bayramni bayram demasdan turkman xalqini o'z xalqim demasdan sizlarga haq berishi kerak bo'lgan joyda moddiy va ma'naviy bo'lgan haq huquqlaringni qo'linglardan tortib olib qo'ymoqdama buni esa isbot qilishga hojat yo'q bo'lsa kerak chunki buning dalili sizlar o'zinglarsizlar ya'ni xulosa shuki zolim qurbonguli ozodlikda yurgan xalqini zarra qadar g'am tashvish qilmas ekan qamoqxonada yotgan insonlarni g'am tashvish qilsin chunki qamoqxonadan bo'shatilgan insonlarning ham ko'pchiligi muddati to'lib ketgan bo'lsa ham qamoqdan bo'shatmasdan ushlab o'tirilgan insonlar ba'zilarniki esa muddatining to'lishiga oz vaqt qolganlari yoki bo'shatilish uchun pora berganlarni bo'shatishdi endi o'zinglar haqiqatdan ham insof bilan tafakkur qilinglar haqiqatdan ham odamlarni sevintiray deb bo'shatgan bo'lsa asl bo'shatilishi kerak bo'lgan haqiqatdan ham begunoh qamalgan insonlarni bo'shatishi kerak emasmi edi axir bilsanglar turkmaniston qamoqxonalarida haqiqatdan ham begunoh bo'lgan mingga yaqin musulmon bor ularning turmaga qamalishi uchun yagona xatolari robbim ollohdir va robbimning kalomi yer yuziga hokim bo'lishi kerak deganliklari uchungina qamoqda o'tirishibdi o'zinglar o'ylab ko'ringlar haqiqatdan robbim ollohdir degani uchun turmaga qamalishi kerakmi albatta bunga hech kim ha deb javob bermasa kerak hatto bu savolga kofir ham ha deb javob bermaydi chunki islomda har kim robbim ollohdir demaslikning o'zi hayron qoldiradi odamni demokratik davlatda esa har bir shaxsning din erkinligi bor ya'ni davlatda yashayotgan har bir shaxs xohlagan dinni qabul qilib xohlagan dinni tark etishi erkinligi bor shuning uchun demokratik davlatda ham hech bir insonni robbim ollohdir deganligi uchun qamoqqa tiqib qo'yishlikka haqqi yo'q chunki bu ularning o'zlarining qonunlariga teskari bo'lgan ish endi mana bunday qonun qoidalarga asoslangan davlatda robbim ollohdir degan insonlarni begunoh ushlab o'tirganliklari uchun biz sizlarni kechirdik deb emas qaytamga o'sha insonlardan kechirim so'ragan holatda bo'shatishi kerak bizlarni kechiringlar biz sizlarga bilmasdan zulm qilibmiz deya ammo bayramga deb bo'shatgan insonlarning ichida esa faqat musulmonlik uchun qamalgan insonlardan birontasini ham bo'shatmadi ular hali ham ichkarida o'tirishibdi bo'lib ham ular qamalayotganda sud ham qilingan yo'q va qancha yilga bosilganligi ham aytilmagan ya'ni bu degani ular bir umr o'tirishadi degani ya'ni men bu zolimga bekorga aytmayapman haromxo'r deya chunki maqtanib odamlarni turmadan bo'shatdim degan gapida ham samimiylik qilmaganligi uchun unga haromxir degan nomdan boshqa nomni munosib ko'rmayapman chunki musulmonlarni turmaga qamashlikdan xulosa shuki agar biron kimsa islom dinida mustahkamlashib borayotgan bo'lsa demak din dushmani ham darhol u insonga to'sqinlik qilishimiz kerak degan xulosaga keladi to'sqinlik ham u insonni yo qatl qilish kerak ya'ni suriyadagi sharqiy turkistondagi xitoylarga o'xshab zulm qiladi yoki uni turmaga qamash kerak deydi boshqa turli to'sqinlik qilolmaydi shuning uchun haromxo'r ham musulmonlarni turmaga qamab turib ularni turmadan bo'shatmayotgan bo'lsa demak haromxo'r haqiqiy din dushmani bo'ladi mana shuning uchun turkman xalqiga nasihatim shuki agar bu haromxo'rdan qutulishni xohlasanglar sizlar uchun yagona yo'l alloh va rasulining sizlarga aytgan so'zlariga quloq beringlar ana shundagina har ikki dunyoda ham harigiz adashmaysizlar